Hormang, Solihaxon. Yaxshimisiz? Ko'rinmay qo'ydingiz, asalim. Do'kon ochib olibsizda, men sizga ko'rinmay qo'ydi meni asal klientim desam. Bu do'kon ochib, mana shunaqa qilib bolalaringizni oldingizda olib o'tiribsizmi? Qo'shnilarim, cho'chim, qo'shnilar yo'q qachonda u yerda. Qo'shnilarim. Bolalaringizni keyin o'zingiz bilan olib keldingizmi? Olib kelmasam bu yerga yeydi bolalar. Ashida qiynalmayapsizmi issiqda do'kon ochib? Nimalaringiz bor do'koningizda? Shay, tanno, chimilcha, qutob bor. Yaxshi qilyapsiz tovarlaringizni. Tovarlaringiz tugasa qayerdan olib kelyapsiz? Do'konda Do'kondan? telefon qilib toshdi. Xo'p. Alo. Odam tepolo dapachami joyda qop. Ha. O'g'illaringiz qani? Bog'chaga tashlab keldim-da. Bog'chaga tashlab keldingizmi? Hmm. Bog'cha qancha ekan? Oy.